O'sha bolaga tegasan dedimmi? Tegasan. Hadi. Gap tamom. Chiq endi, futbolim boshlandi. Не заноси вообще. Alo, Qattasiz? Futbol keluvdim hozir. Yuravering shunaqa futbol o'ynab. Manadan boshqasiga beraveryaptilar. Tez kelib gaplashing. Hozir boraman, bo'ldi. Bolalar, bir soatda kelaman, bo'pti. Ulurmagan, qanilar, hozir kirib gaplashaman. Oshxonadalar. Nima bo'ldi? Forma, тренировка dan kelyapman. Yoping buni. Ha, женский ku, olay kurtkangni. Adam real fanatlar jinnimiz Barsa haqida gapirib o'tirmang. Umrimni yarmini yeding sen. Oy, Real yana yutqizibdi. Bo'ldi, jim hozir. Hey, qabil olsa ket! Ket, o'rningga yurgan klub kelyapti, ket, jonga tegding! Uf, qabil olsa jonimga tegding. Somsangni yuvib bordingmi? Baxtimizga kurtib bor ekan. 80 boshini go'ldan qutqaryapti, bori. Uf, ular umrimni yarmini yeding sen. Assalomu alaykum, kirsam bo'ladimi? Sen kimsan endi? Uf, kir. Nima kelding? Biza qizingiz bilan bir-birimizni yaxshi ko'ramiz. Uyat bo'lsa ham aytaman, qizingizni menga bering. Ha, tushunarli. Uyimiz sovuqlik qilyaptimi, toy bola? Yo, issiq ekan. Kutgani yechimdi. Hozir tushuntirib beraman sizga. Hey, iflos! Ha, dagularga o'xshamayman. Senga beradigan qizim yo'q. To'xtang. Barsachi bo'lsam nima qilibdi? Mana shu bitta futbol qizingiz baxtidan ustunmi? Menga ishoning, qizingizni baxtli qilaman. To'g'ri aytasan. Bir-birlaringni yaxshi ko'rsalaring, men nimayam deyman, roziman. Rahmat, Bekzod aka. Nima kiyib olding bu formani o'zi? Futboldan kelyotgandim. Как раз alamdan chiqquncha o'ylamoqchiman. Joy bormi menga ham? Ha, bor joy, yuring xohlasangiz. Ha, boraman, men kiyimlar yig'ishtirib boraman. Xo'p bo'ladi. Hey, yalangoyoq, lakkaza tashlab qo'y. Cho'ta qolib ketdi, ha? Bekzod aka, kelib qoldingizmi? Yo'q, kutib qolmadingizmi? Ya mana qurimayapti-da, sho'rtigimni quritib olay. Mana sumkalar, soqollar, kiyimlar, hamma narsa tayyor. Mana sho'rtik vaqt o'lyapti-da, mana sho'rtik jonga tegdi, mana sho'rtiklar, ey, qurimayapti.